Müslüman bo'lsak namoz o'qimaymiz. Mana bugun omdodning peshinni, asrni, shomni o'qimaganlar oramizda. Eng yomoni shu istiroq. Ay. Namoz o'qitsa qo'yilmaydi. Namoz qazo bo'lib qoldi. Endi nima deyman, nima bo'ladi? Musulmonmi sizlarsa, alhamdulillah musulmonmiz. Bu faqat so'z bilan aytiladigan narsa emas bu. Mayli biz ishondik musulmon ekanmiz. Parvardigor ham ishonadimi? Musulmonman parvardigor deganda ishonadimi parvardigor? Qanaqa musulmonsan deydi. Qani menga musulmonchiligini ko'rsat. Sen insonni musulmonlik yeringa qani shukr qilganingdan biringdi. Sen musulmon oilada, nikohli oilada tug'dirding. Dunyoga musulmon bo'lib kelding. Vujudingda musulmonlik qoldi. Qani musulmonchiligini ko'rsat, nega namoz o'qimading? Nega aroq ichding? Nega zino qilding? Nega sigaret nosvoy chekding desa, nima bilan isbot qilamiz? Kim jonimizga qaratadi, birodarlar?